Buxorodagi Qizilqum cho'lining janubi-g'arbida joylashgan Jayron qo'riqxonasi 1977-yilda tashkil topgan bo'lib, uning faoliyati jayronlarning yo'qolib borayotgan noyob turlarini ko'paytirishga yo'naltirilgan. Bundan tashqari qo'riqxona hududida jonivorlar va o'simliklarning boshqa turlari ham mavjud. Ular orasida O'zbekiston Qizil kitobi va xalqaro Qizil kitobga kiritilganlari ham bor. Ahamiyatlisi, bugungi kunda qo'riqxona mutaxassislari mazkur jarayonlarni Qizil kitobdan chiqarish amaliyoti ustida izlanishmoqda. Buxoro viloyatida joylashgan Jayron qo'riqxonasida ayni damda 5 turdagi qizil kitobga kiritilgan sut emizuvchilar saqlanmoqda. Aytish kerakki, ayni paytda Jayron Eko markazi noyob hayvonlarni ko'paytirish, ularning genetik bazasini yaratish, biologik xususiyatlarini ilmiy jihatdan o'rganish va ko'paytirilgan hayvonlarni ochiq tabiatga hamda hayvonot bog'lariga jo'natish ishlari bilan shug'ullanmoqda. Joriy yilda jayronlarning bolalashi har yiliga nisbatan 10%ga oshgani ham bunga misol bo'la oladi. Buning natijasida ushbu sut emizuvchilarni ochiq tabiat qo'yniga qo'yib yuborish imkoniyati yaraladi. Agarda ko'rsatkichlar shu tarzda ketaversa, jayronlarni qizil kitobdan chiqarilish ehtimoli ham yo'q emas. Mana bu hozir ko'rib turganimiz jayronlarni bolasi 2021-yil ko'payish mavsumida hududda amalga oshgan jayronlarni ko'payish jarayonidan bular 100 kun davomida qo'lda sut berib katta qilinadi. Keyinchalik o'tayotgan bo'lgandan keyin boshqa joyga ko'chiriladi. Ularni bu yerda qo'lda o'rgatib ko'paytirishdan maqsad ularni o'sha yaqinda o'rganish uchun ilmiy izlanishlarga ko'maklashish. Bundan tashqari respublikamiz hududida agar talab bo'ladigan bo'lsa qo'shni respublikalardan ham hayvonot bog'lariga ilmiy maqsadlar uchun yetkazib berish bilan shug'ullanish. Qo'riqxonadagi yana bir noyob tur bu O'rta Osiyo bug'usi bo'lib, ular tabiatda juda kamayib ketgan. Viqorli shoxlari bor jonivorlar bu yil ham ko'paymadi. Sababi ular tutqunlikda emas, yovvoyi tabiat bag'ridan o'zlariga juft topishadi. Buxoro xongulu Jayron Eko markaziga 2010-yil olib kelingan, 2018-yil 2 juft urg'ochilar olib kelingan, lekin mana hozirgi vaqtda vaqtiga qadar ham bular ko'paymadi. Sababiki, tabiatimiz juda bir nozikda, ya'ni bularni o'shani ko'payishi uchun suvli hudud yoki mantiqa azorlarini bo'lishi bularni jalb qiluvchi omil sifatida xizmat qiladi. Mana shu naqangi tabiiy muhit bo'ladigan bo'lsa agar bularni ko'payishi yuqoriroq bo'ladi. Yurtimizda ekoturizmga e'tibor ortayotgan bir paytda Jayron Eko markazi rahbariyati va mas'ullar turli loyihalarni amalga oshirishni rejalashtirishmoqda. Saider Gashov va Abdulla Rajabov Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.